Великан размер kiyadigan akalar, videoni o'tkazib yuborishga shoshilmanglar. Sizlar uchun ajoyib modellarni ko'rsataman. Ko'pchilik video joylaganimizda, surat joylaganimizda shu modelni, великан ni so'rashadi. Sizlar uchun mana bu великан oyoq kiyimlarimizni, bunisi великан размер lari 44 dan 46 gacha bo'ladi. Сеточный, maxsus havo o'tkazuvchi mato bo'ladi o'rtasida. Ichlari ham натуральный teri. Bu qora ranglisi. И buni mana bunaqa varianti ham bor. Hermes brendiga dan olingan model. Подошва lari ham ixcham bo'ladi. Ko'rinishi ixcham, lekin sig'imi ichida oyoqqa плотный tushadi qoliplari. Синий rang kerak akalarimiz uchun синий ni mana bunaqa variantlaridan bor. Bu ham havo o'tkazuvchi. Hozirgi ob-havo uchun zo'r. Ichlari натуральный teri bo'ladi. Размер lari 44 dan 46 gacha bo'ladi. И mana bu variantimizdan ham 44, 46 размер qolibdi. Yangi кожа dan bu, ko'rsanglar bo'ladi. Juda ham chiroyli chiqqan. Qora ranglisi. Xudo xohlasa, shunaqa variantlarimiz bor. Agar yopiq kerak desanglar, mana bunaqa krossovkalarimiz bor. Bular yopiq, bahor kuzgi variantimiz. Bu синий rangi, mana biroz boshqacharoq model. Bular ham 44 dan 46 gacha. Bu yoqda Makasima variantlarimizdan ham bor. Makasima so'rasanglar, Makasimalardan ham qilib beramiz. Xudo xohlasa, Velikan assortimentlarimiz ham inshaalloh doimiy do'konimizda bo'ladi. Bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Boshqa viloyatdagi mijozlarimizga доставка sini ham qilib beramiz.